Jinsimiz bor. Jinsimiz Turkiya bu, 300 000 so'mdan ikkita beringlar. Turkiyani haqiqiy yine bir qism yupqagina narsa 550, 600 ming, 650 ming, xullas qimmatroq narsani 300 000 so'mdan berib beraman. Razmeri necha so'm desa, razmerini chiqsangizlar, standart razmeri 46dan 50gacha bemalol keladi, клеш bo'lib ketgan etaklari. Вообще qo'shray narsa, qizlar. Bu narxlarda olish uchun Millioner kolleksiyaga kelishlaringiz kerak. Bunday tepadan bayni, tepadagi narsamiz esa 150 000 so'mdan berib beraman, qizlar. 58gacha razmer. 48dan kelaverasizlar. Keyin yana nomlarni shu narsamiz bor ekan, bir dona qolgan. 150 000 so'mdan beraman. Aholilar, lekin xafa bo'lmaymiz. Bular oxirgi bular bizlar birinchilardan bo'lib keldik. 150 000 bir dona qolgan. 150 000 bir dona qolgan. Keyin bunda yosh qizlarimiz bor. Shu narsamiz yana 550 lik narsa bular. Тройка bu. 200 000 so'mdan berib beraman, kelaverasizlar. Bundan ikki dona bor, 200 mingdan beraman. Keyin o'qituvchilar uchun ham mayliga shu narsani qo'yib beraman. Ivaga ikki dona qolgan, razmerini aytaman, 54. Yine ne degan sotganmiz, siniylar ham bor edi. Hozir ham bu yil ham endi trendda chiqyapti. Razmer yo'q bo'lgan so'ng berjakman, 48 bilan 54 bor. Kelinglar. 350 ming so'mdan berib beraman. 550 lik narsa 350 dan, baribir 300 dan beraman. Xullas, Millioner kolleksiya magaziniga kelaverasizlar. Bizani manzil eski Shumba Centerda. Ish vaqtimiz azongi 9dan kechki 11gacha bo'lib o'tadi. Hammangizga kutib qolamiz.